Saňa rahmat. Молодец. Allohga shukur, to'ppa-to'g'ri aytyapti. Bitta chiroyli gaping. Молодец, молодец. O'zbekistonda O'zbekistonni bayrog'ini menga aytib bering. Bayrog'ini bilasizmi? Qanaqa ranglar bor O'zbekiston bayrog'ida? Yashil, yashil degan bayroq bor. Oy degani bor. Yanachi? Oy. Yanachi? Oy, oy. Xo'p, oy, yashil, yana qanaqa ranglar bor? Yana qanaqa ranglar bor? Qizil. Yana. Qizil, qizil. Yana. Turkiya. Turkiya, Andijon, Xorazm. Xorazm, Gizdak, Andijon. Молодец. AQSh. Bo'ldi. AQSh. AQShga borish. Ey, yashang meni. AQShga borish uchun nech pul ketadi? 200 mingmi, 300 ming ketadi. So'mmi? Yo'q, Rossiya pulimi? Ha. Qanaqa pul? Moshin bilan ketadi, moshin. AQShga moshin bilan boriladi. Voy, молодец. Siz AQShga borganmisiz? Siz AQShga borganmisiz? Borganim yo'q. Tog'a, addushi Alloh rozi bo'lsin aka. Yaxshi. Xo'p, endi bo'ldimi? Savollar tugadimi endi? Ha. Sizni sochingiz rosa chiroyli bo'lib qopti. Qayzg'oqlar yo'q, ha, hammasi ketdi cho'milganingizda. O'zingiz aytdingiz-ku, kecha 10 kun bo'ldi cho'milmaganimga. Ertaga cho'milsam maylimi dedingiz-ku. Bugun cho'mildingiz. Молодец, gap bo'lishi mumkin emas. Mujik. Sochingiz rosa chiroyli bo'lib qopti. Siz qayerda kestirasiz sochingizni? Toshkentda emas, men tentak, men Toshkentda emas. Ha, qayerda? Surxondaryo Deynovda turaman, gara. Xo'p, qarang. Sochingizni, sochingizni Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, asabiylashmang. Meni kechiring. Chog'ib yeding, ya, odam. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, meni kechiring, sizni sevaman. Men gapiray, men bitta gapiray mana. Xo'p, xo'p. Men